Galati suzishni istamayapti. Va bugun qanday kun bo'ladi? Kim hal qiladi? Buni bilib olish kerak. Hammasi noto'g'ri. U dumalab ketdi. Hammasi. Men uni ochmoqchi edim. Kun buzildi. Kim senga kunning kayfiyatini buzdi? Yong'oq yoki ozim gazabimdan. Nega kulayapsan? Men shabnam tomchisini ko'rdim. Ichida osmonga, teskari osmon bor edi. Tasavvur qilasanmi? Shuni ko'rib quvondingmi? Ha, albatta. Juda kulgili va noodatiy-ku. Sakrab chiqolmayapman. Bugun hammasi menga qarshi. Yana ishga tushdi. Kun butunlay buzildi. Senga shunday tuyuldimi? Kun aybdormi? Bu qarashga bog'liq. Ko'ryapman, sen to'g'ri qarabsan. Bugun biror narsa o'rganish uchun ajoyib kun. Qayerdan bilding kun yaxshi ekanini? O'zim shunday o'yladim. Ana shunday bo'lyapti ham. Faqatgina uya biroz kichkina chiqayapti. Menga esa u aynan mos keladi. Yong'oqni sindirib qo'ydim tasodifan. Va kun shirin bo'lib qoldi. Men tomchida o'zimni ko'rdim. Juda kulgili ko'rinarkanman. Kun yomon edi. Endi esa unchalik emas. Uya qurdim va u foydali bo'ldi. Kun bu shunchaki kun. Uni qanday o'tkazish o'zimizga bog'liq. Bugun shunday ajoyib davom etsin.